Poytaxtimiz hududida yo'nalishli taksi va jamoat transportida haydovchilari o'rtasida profilaktik tadbirlar tashkil etilib, harakat ishtirokchilariga yo'llardagi o'zaro madaniyat va yo'lovchi tashish qoidalariga qat'iy rioya qilish tushuntirilyapti. Navbatdagi profilaktik tadbir Bektemir tumanida o'tkazildi. Bunda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari, hududiy ichki ishlar bo'lim boshliqlari va profilaktik inspektorlari haydovchilar va yo'lovchilarga yo'l madaniyatini oshirish, o'zaro hurmat, shaxsiy buyumlarga ehtiyot bo'lib yondashishlari kerakligi misollar bilan tushuntirib berildi. Haydovchilarga esa yo'llarda mijozlashib, o'zaro keskin vaziyatlarni kelib chiqayotganligi, kalitni o't oldirish moslamasida qoldirib, transport vositalarini ochiq holda tashlab ketish holatlari kuzatilayotganligi va buning oqibatida bir qator qonun buzilish holatlari kelib chiqayotganligi aytib o'tildi. Huquqiy madaniyatni oshirish va ogohlikka chaqirish maqsadida haydovchilarga flyerlar tarqatildi. Ogohlantiruvchi eslatma yorliqlari transport vositalariga yopishtirib chiqildi. Targ'ibot ishlari davomida hududdagi avtosalonlar va mashinalarni ijaraga beruvchi tadbirkorlar bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Ijaraga olingan transport vositalaridan foydalanib sodir etilayotgan jinoyatlar va ularning oqibatlari haqida tushunchalar berildi. Keyingi manzil yo'l patrul xizmati maskanlari va blok postlari bo'ldi. Viloyatlardan poytaxtga yo'lovchi tashuvchi taksi haydovchilari bilan profilaktik suhbatlar olib borildi. Yo'ldagi noxush holatlarni oldini olish, charchoq holatida avtomobil boshqarmaslik va noqonuniy narsa buyumlarini olib yurmaslik haqida tushunchalar berildi. Respublikamizning vodiy qismiga qatnovchi taksi haydovchilari bilan ham suhbatlar o'tkazildi. 5 oy mobaynida yo'llarda sodir etilgan jinoyatlar haqida ma'lumotlar berildi.